Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Barchalaringizga kattakon rahmat e'tiborlar uchun. Mana YouTube kanalimiz ham ancha obunachilar ko'payib qolyapti va obunachilarimiz xullas prosmotrlar ancha yaxshi bo'lyapti. Qo'llab-quvvatlaganingiz uchun hammalaringizga oldindan kattakon rahmat deyman. Mana bugungi videomizga va'da qilganimizdek, Ramazon akani oldiga yana keldik, mana Globusga. Xuddi aytgan gapimizdek, bugun Ramazon aka qayerga yashaydi, kimlar bilan yashaydi, sharoitlari qanday, shu masalani bir ko'rib chiqamiz degan maqsadda mana yana keldik. Keyin yana bitta narsa, qani kommentariyalarda o'qib chiqayapman, Ramazon akaga yordam kerak, yordam puli bo'lsa tashaymiz deyapti. Shunga o'sha masalani ham o'ylab ko'ramiz bugun. Если ещё agar номер карта kiritib qo'yamiz Ramazon akaga qo'llab-quvvatlagichlar bo'lsa, albatta tashaydi. Mayli, qani ketdik Ramazon aka oldiga. Mana do'stlar, yana Globus magazin. Ayni parkovkalarni qidirib ko'ramiz hozir. Ramazon aka shu yerga bo'lish kerak edi-da. Ketdik. Qidirib ko'ramiz albatta. Mana qadrli do'stlar, ha, bu tarafga. Bunganday mana shu yerga kelgan akamiz, chaqirib yollashamiz. Ramazon akani o'zlari kelyaptilar. Mana shu yerga gaplashamiz aka bilan. Assalomu alaykum. Akam qalaysiz? Yaxshimisiz? Salomatmi? Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Ha, bo'layaptimi ishlar? Shashoqlar yo'q, ha? Shashoqlar yo'q, shashoqlar. Ha, yaxshi. Mana u kuni gaplashganimizda mana oldingizga yana keldik. Shu bugungi temamiz yana o'sha bo'ladi. Shu temani biz gaplashib chiqishimiz kerak ikkovimiz. Bir yaxshigina o'tirib, ha? Aka, xullas bu yerdan ko'ra sanjoq bilan mashinaga yuring, mashinaga gaplashamiz. Shaqqa bafurjak bilan gaplashib olamiz. Mana qadrli do'stlar, Ramazon akamiz bilan mana mashinaga minib, bafurjak gaplashib, Ramazon akani uyidagi sharoitini tanishgani birga boramiz. Nima deysiz Ramazon aka? Mayli, xo'p. Borib o'sha yashaydigan joylaringiz, sharoitlaringizni shunga o'xshagan joylarda bugungi videoga aytganimizdek, borib o'rganamiz sharoitlaringizni. Obunachilar ham misol ko'radi hammasini. Shu uchun shuni borib o'rganamiz. Bo'lmasa ketdik do'stlar. Davom etamiz. Mana qadrli do'stlar, Ramazon akani mana yashaydigan joyga keldik. O'sha garaj degan joyga keldik mana. Hozir ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Mana Ramazon aka aytganicha bor ekan haqiqatdan mana garajga yashaganlar. Mana shu yerlar. Mana az obunachilar, mana shu territoriyaga yashagan akamiz. Mana hozir ichkari qismlar bilan ham hozir o'sha suv masalalari degan edi. O'shalarni ham bir-bir ko'rib chiqamiz. Qani haqiqatga mosmi yoki haqiqatmi? Qani do'stlar, ketdik ko'rib chiqamiz. Mana do'stlar, Ramazon aka mana uyingizga yetib keldik. Xullas o'sha suv yo'q deb turib aytgan joylaringiz bor edi oldingi videoga. O'sha joylar bir-bir ko'rsatib o'tasizmi videoga? Mayli. Qayerga keldi u? Ichkariga. Shu aytgan joyingiz mana shirma aka. Bu suv doim chiqib turadimi? Mana hozir chiqib turibdi ekan. Suv chiqib turadimi doim bu yerga yoki qanday? Yo'q, ertalab qurib qoladi. Ertalab qurib qoladi? Ha. Ko'pincha yo'qmi suv? Yo'q. Ko'pincha yo'q-da. Ha. Tushunarli. Bo'lmasa Ramazon aka ichkariga, yashaydigan joylaringizga, xonangizga bir kirib o'tamizmi? Bir tanishaylik chiqani. Mayli. Ketdik bo'lsa.
Mana qadrli do'stlar, akamiz yashaydigan joylar mana shu ekan. Garajga degan aytdilar, haqiqatan. Garaj. Mana aytganlarcha ichkarilik. Shunda kiramiz. Mana qadrli obunachilar, Ramazon akani yashaydigan joylari mana shu yer. Qani, aka sizning joyingiz qayer bu yerga? Mana shu yerda. Mana shu yerga yashaysizmi siz? Mana shu xonaga? Ha. Mana qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlar, mana ko'rib turganlaringizdek, Ramazon aka yashaydigan joy. 4 kishi, 2 kishi ketib qoldi, yana bir kishi keldi. Mana shu yashaydigan joylar mana akani. Mana. 4 kishi edi, 2 kishi ketib qoldi. 2 kishi ketib qoldi, yana bitta odam keldi u yerdan, bobo aka maksimumini yotadi. Mana bitta odam bor, hozir bola, u ham men joyimda. Ha. Yana 3 kishi bo'libdi bunda aytganda. Ha. 2 kishi edik, yana bir kishi keldi. Ha. Yana bir kishi keladi, bilmayman qachon, qachondir. Ha, значит, shu bitta xonaga hozir 4 kishi yashaysizlarmi? Ha. Shu xonachaga? Ha. Ha, xona anchagina eski ekan mana vatandoshlar. Hurmatli obunachilar, mana ko'rib turganlaringizdek hamma joyda suv tomchilari mana tomib bu yerdan mana yomg'ir o'tsa mana ayollar taylarigacha shiltab ketgan nam ekan mana shular haqiqatdan ham mana aytganlaricha bor ekan. Biz u yoqmaymiz. Ha, siz kelganingizda mana shu xonaga kelganmisiz aka? Yo'q, 2-chi etajda yashardik, havo bo'lib qoldi. Keyin 8 kishi bu yoqqa qo'ydi, biz bu yoqqa olib kelgandilar, keyin qazaymiz. Ha, 2-chi etaj ham bormi bu yerga? Ha, 2-chi etaj ham bor, nari garajning ichi 2-chi etaj chiqasida. Ha, bu yerga chiqish qanday bo'ldi? Qiynalmadingizmi aqqa 2-chi etajga? Endi u yoqqa qaytamiz, azob chekardik, qiynalardik. Chiqish, tushish qiyin, tushib ketyapsiz bir kuni. Ha. Ha, qiyinda, yer yaxshi deb oldik-da endi o'zimizcha. Ha, tushunarli. Ha, qaytamiz qarish, bir avval. Ha, Ramazon aka siz ro'zg'orda qanday qilyapsiz? Yeb ichish, pitaniya, produkta deganday qanday qilyapsiz? Hamma shu og'aylar olib kelyapti, vatan ham vatanbachilar. Ovqat qilmayman, xudoga shukr, olib turibdi, kam kun yordam qilib turibdi ovqatni. Ha, o'zingiz ovqat qilishga bir vaqtingiz yo'q, o'zingiz charchaysiz, ha, tushunishimcha. Vaqtimiz charchab kech kelamanda unda. Ha, ishdan kech kelasiz. 10 da kelamanda. Ha. Yaqin ko'pincha qon to'lib kelaman, ha, bu yog'im beradi, xudoga shukr, ham xushlamachilar. Ha. Ha, shu yerga sizlar bilan turgan do'stlar, vatandoshlar yordam qilib turadi deng, ha? Ha, qattiqdan xudoga shukr, yordam qilib turadi. Ha, tushunarli. Ramazon aka, bu oilangiz haqida bir tanishtirib o'tasizmi, aka? Oilangizga qanday? Ha, endi otam yo'q, onam mazasi yo'q bu yog'i. Ukam xizmatda, pul topadigan odam bitta o'zimman. Uylar, zavodlar uni yopdi, ya'ni uy solishim kerak. Ha. Mana shu onamnicha 3 yildan beri oyoq-oyog'i uyda apasi saqlaymiz degan bilmayman. Onangizda? Onamda. Ha, onangiz? Ha, hozir uydalami? Ha, uyda, endi bilmayman, yetdanmi, dushanba kun degan keladi, kelib ko'rinib ketgandi. Tramvayda apasi saqlaymiz debdi onamga. Ha, onangiz ham kasalmi? Onam kasal. Ha. Nazasi yo'q. 3 yil to'yilamiz, oyog'i og'riydi. Doktorlar topmayapti. Nima kasal, nima kasal? Ha, tushunarli. Ha, значит, tushunarli. Sizda ukangiz agar xizmatga bo'lsa, ukam xizmatda. Onangiz kasal bo'lsa, siz o'zingiz bu yerga qiynalib ishlab yuribsiz. Tushunarli sharoit. Ha, значит, haqiqatan ham mana qadrli obunachilar, mana Ramazon akamizga haqiqatan ham mana yordamlaringizga muhtojligi mana ko'rinib turibdi. Mana o'zlaridan eshityapsiz. Eshityapsizlar? Mana yashaydigan joyi mana. Bu yerga qanday nech pul to'lab yashaysiz endi bu yerga? 3,5 ming degan. 3,5 mingdan o'tgan marta 3 ming berdim, bu qayta ukasi Abdurahmon aka meni opam bilan undan bermadi deydi, 2 ming berdim. Berayin, katta o'tkazib. Ha, baribir ham qo'llab-quvvatlash bormi bu yerda yo yo'qmi? Bor, u Abdurahmon aka qo'llayapti shu. Ha, yaxshi. Bog'lar kafonasida qo'llayapti, xudo xohlasa. Ha, yaxshi ekan, malades. Ana shunday baribir o'zimizni vatandoshlar hammalari tushunib aniq qiladi.
Hammasiga kattakon rahmat deymiz. Shu bo'lmasa mana qadrli do'stlar, Ramazon aka bilan mana gavlashib, sharoitlarini ko'rib, aniqib yuribmiz. Bu Ramazon aka bu yurishimizni ko'rganidek oqsoqlanib yurganingizni ko'ramiz-da. Shu nima bo'lgan endi bu? Oyog'ingizga nima bo'lgan? Qaysi oyog'ingizga nima bo'lgan? Shuni bir aniqib o'tasizmi? Mana misol mana shu vatandoshlar, shu obunachilarimiz hammasi ko'rib baribir so'rashim mumkin. Chob oyoqdan bo'lgan bu, uchamdan. Anam doktorga ba'zisa karavotni yiqitib qo'yardi. Bir yashaligimdan keyin. Meni tomimiz deb dashiradi. Onam bo'lsa ukalik ko'p qilaverib, bacha qiziyveradi. 2001-yil Toshkentga opam uchog'ining go'shti to'lib ketardi. Katta tubuq solaman degan doktorlar ko'p hisob bo'lmaydi, apparat bo'lmaydi. Apparat qilsa balon yer birinchi guruhdan nima qilib qolaydi? Shunday o'lib ketadi azob chekib deganda otamga. Otam qaytarib keyin otam rahmatli jahli odam bo'lib, onam aytmaganda aybini. Endi mina katta ikkita o'g'illar banda qilgan otam uchun kuygan qat. O'radi, sug'ardi onamni. Onam aytma, bo'ysunmaganda bunday aytdi. Ha, shu uchun oqsoqlanib yurasiz-a? Faqat oyog'ingizmi aka? Qo'lim ham chap qo'lim ko'tarilmaydi bunaqa. Ha. Chap qo'lim ko'tarilmaydi. Qo'lingiz ham ko'tarilmaydimi? Ko'tarilmaydi, mumkin ko'tariladi. Ha. Значит, oyog'ingiz, qo'lingiz shu aniki bor ekanda. Chap tomonda, nimasi chap ekan. Chap tomoniga ancha aniki bor ekanda sizga. Tushunarli. Tushunarli. Ha, bo'lmasa mana qadrli yurtdoshlar, ko'rib o'tyapsizlar mana Ramazon aka bilan sharoitlari hammasini mana bugun tanishtirib o'tdik. Endi o'zlaringiz bir fikrda bo'lasizlar mana sharoitlari. Mana qadrli do'stlar, qadrli vatandoshlar, hurmatli bizni kuzatib turgan obunachilar, mana Ramazon akaning sharoitlarini kelib turib ko'rib chiqib bildik. Ramazon aka haqiqatan ham yordamga muhtoj inson ekan. Oilaviy sharoitlarini ham o'rganib, mana so'rab, o'zlaringiz ham mana eshitib turibsizlar. Haqiqatan ham yordamga muhtoj ekan. Ramazon akaga xullas mana bugun xudo xohlasa men bitta karta raqam kiritib qo'yaman. O'sha karta raqamga kim agar qancha xohishi bo'lsa, qancha istagi bo'lsa, o'sha kartaga misol pul tashlasa, o'sha Ramazon akaga xullas yig'ib-yig'ib shu o'sha nimaga ehtiyojman bo'lsa, o'sha ehtiyojiga xullas ishlatadilar. Shuning uchun qadrli obunachilar, barchalaringizga kattakon rahmat bizni kuzatib turganlarga. Keyingi videolarga ham xudo xohlasa yana Ramazon aka to'g'risida yana bilmaganlarimizni biladigan darajada yana video chiqaramiz. Hammalaringizga rahmat, e'tiborli bo'lganlaringiz uchun. Obuna bo'lmaganlarga obuna bo'lishini so'rab qolamiz. Videolarimizga like bosib, qo'ng'iroq tugmalarini bosib, keng tarqatishlaringizni so'rab qolamiz. Albatta bu videomiz tez kunlarda juda ko'p prosmotr bo'lishiga ishonamiz. Xudo xohlasa inshaalloh. Hammaga rahmat e'tibor uchun.